PDP Noktavuz platformasida ushbu platformadan ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilar, ya'ni platformadagi talabalar hali qaysi dasturlash yo'nalishi yoki mutaxassisligini tanlay olmayotgan, o'rganishni nimadan boshlashni bilmayotgan foydalanuvchilar uchun yaxshi bir imkoniyat. Bu platformadagi barcha modullarning birinchi darslari, videolari ochiq holatda turibdi. Uni bemalol tekinga ko'rish mumkin hamda o'ziga yoqqan ma'lum bir dasturlash yo'nalishini yoki mutaxassisligini tanlashi mumkin. Buning uchun kurslarimiz bo'limiga o'tib, bu yerdan o'zi yoqtirgan kursning istalgan modulini birinchi darsini tekinga ko'rish mumkin. Aytaylik, Python Development kursining birinchi va ikkinchi modullarini, videolarini ko'rishi mumkin. Aytaylik, birinchi modulni birinchi darsini videosini ko'rib, agar Python dasturlash tilini o'rganishga qiziqishi bor bo'ladigan bo'lsa, keyin bemalol ushbu kursni, ushbu modulni sotib olishi mumkin. Va shu bilan birgalikda yana aynan nimalarni o'rganish kerak ekanligini, qanday ketma-ketlikda o'rganishi kerak ekanligini bilish maqsadida bemalol PDP Supports bot orqali murojaat qilishlari mumkin. Shu bilan birgalikda yana bir eslatma, biror modul yoki kursni sotib olgan talabalar sotib olgan kunidan boshlab bir hafta mobaynida istalgan bir sabab orqali pullarini, ya'ni to'lovlarini qaytarib olishlari mumkin. Buning uchun PDP support botga murojaat qilishi kerak.